Kecha respublikamizning turli viloyatlarida tabiiy ofatlar, ya'ni kuchli shamol, yog'ingarchilik, yong'in kabi holatlar yuz berdi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalgan xabarlarning birida Andijonda bir necha yillik betarak harakatlanib qolayotgan Matiz avtomashinasining ustiga qulagani to'g'risidagi video tarqalgan. Matiz ichida bo'lgan 2 yosh o'z hayotini qurishga oz vaqt qolgan to'y kuni ham belgilangan edi. Biroq endi bu kun ortga suriladigan bo'ldi. Boisi avtomashina ichida bo'lgan qizning ahvoli hozir og'ir. Muxbirimiz holatni batafsil o'rgandi. Shifoxonaga olib kelingan bu galgi bemor tabiiy ofatdan shikastlandi. Shoshilinch ravishda olib kelingan bemorning bosh miyasida o'zgarish sodir bo'lgan. Sababi uning boshiga daraxt qulagan. 12-iyun Andijon tumani Oyjamol mahalla fuqarolar yig'ini Oliygoh ko'chasida harakatlanib ketayotgan Matiz avtomobilining ustiga kuchli shamol sababli baqaterak qulab tushgan. Hozirda bemor holati shifokorlar nazoratida. Bemorni og'ir holatda, behush holatda olib kelingan. Bemorni bosh miya MSKT tekshiruvi o'tkazildi. Tekshiruv natijasida bemorni o'ng chakka sohasi botib singanligi hamda epidural oraliqqa qon quyilganligi aniqlandi. Umumiy holati og'ir bo'yicha qolyapti. Matiz avtomashinasi boshqarib ketayotgan 2 nafar fuqaro bo'lyapti. Fuqarolardan biri haydovchisi hech qanday tan jarohatsiz bo'lyapti. Daraxt orqa qismiga o'ntalganlik sababli orqa qismida o'tirgan fuqaro og'ir tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilyapti. Andijonda kecha ob-havo keskin tarzda o'zgarib, kuchli shamol va jala yomg'iri yog'di. Oqibatda viloyatning qaysidir hududlarida yomg'ir suvi me'yoridan ortiq to'plandi yokida ildizi bo'shab qolgan daraxtlar quladi. Bu hududlarda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari ish olib borishdi. Yozning yomg'iridan qo'rq, qishning qirovidan deganlaridek, bunday hodisalardan har birimiz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.